انا وطالع بيقعد كيلك بيقعد وما نخش كيبسز كت كينا من بيقعد كروروش ده كورسات كي آموز يولم يولم ابو آي بي پست بولن وطالع آي بي پست آي بي تموجيني سالان گلده با مو من آي بي تموجيني وطالع من تاجیکستان و پیش کت که تا حال زه دیگر و تا 9 کلمیتر دنگه نوتیمز یه تیب گلی خورمتلی آبوناچیلر منزل مزگه السلام علیکم خورمتلی چاراخاوز آبوناچیلره بقیش خوازلره بگنگی سنه یگرم 7 اوگست هفتانه سی شمه کنه یه بیشیگه اوزیله باقا بریده خرده چرچه آقا چکمه گن اشتقه لره زور این ارزان جایی که آموز برینچ خول اپتم چه اوز لره اپ کلر لره زکر زیله یه قرب که اینگی سفر کلر دیگر لره نیم اون تال هست اون بیش تال هست گرین فورت کلیم اولی کل کلیم زکر سخصیله ارتاله اختا خالصه شیله تیز بیتده لیکن هم باسب آبون و باب قالیل منزلمز تاشکین ولایت بیگابات تو منه سریتین که جمعه خوش علیگی ده منه ارتاله اوشه مشکل بیزده گمم خانه داره که لیگ دوسته چروه هاوس آبوناچیلاره سلام علیکم خورمتلی آبوناچیلی چرچمه یه سلام همه گه ساقلیک سلامتلیک تلیمز برینچ اورنده لایک لاره باسب هر دایم گده کمینتر الائز گوزه منول لایک لاره گمبلتب مولگه بحان بیر پویور اسله کیچه عبید تگینیم ویدیوسون تشب خویگم من تلگرامیزگه کیچه اکی ارم اچولارده چوکم مولاره که اصلا اونه گرین فوردله شاخلی شاخسیز 28 باش خالده که بله ساتلگلن نریاده که اجرات خویدیک من 28 باش خالده آدله که بیتن نرسن من بله اسمی بطن اوزبکستان بویلب مودخ واردم تاشکنده مودخ بوی سلام علیکم من نگه هم از باشلو دو بلاگر بلا قول بیر سورش لگه دیگه ملت قویله هم کسی ده من نگه نما فازل اکه فازلوز سلام علیکم چرچمه اسمه سالغی زخشمه اوکمز بر ایچی شو انسان بنا چکارم شو انسان بنا بر 100 تا ویدیو قلب اشقب واخدن سراج قرقل پادگی اوکمز بارده اسم نمیده سراج سراج بی اونگه هم سلام رلو قویم او هم سیز مخلیسیز ده قرقل پاده هم بولدگو من دوستله خدا خالصه بذار این ده بیگ باد ده خدا خالصه باش لدیک باش لدیک اش فعالیت میزنه عادله که ما کاری منه خنگ نخ نوالر این نخ نوالر زور خدا خالصه نخ نوالر عدشی قیمت بوم میگن علیه سال مال ات خزش مال دیت خزی پیلش کیم بله ابت عادله که یول عذاب یول عذاب گور عذاب اوزیز دم مثال ات که این سفر سیزگی اوزم اشت تو ویدیو قبیر گرفتم آکه باشم اش پیت سفر دم کوچه که چکامی من دیست تو اومه بولارم خود دشمنی نرسده باشش کیته چرچپ کیته ده نخنا ولار عد دشیا که آور بر قطار مال دکورس تو رم هنر تو کال سوره گله گلی سل پلیم دیسلام نم دیسلام پلیم پلیم من اش نکه میگه هم از مال مال دیامانو بومیده آدم دیامانو بوله دیگه تیات بولیم که ایت دی ایلان چخس چخس آدم چخ مسند دیدی آدم بالاتی هست من تو کال تو کال شاخلی بگم بله من گاز وزن یانده من برخل یه مال دار یامان مس فقط از گنا چرچه آخو باره که یه بیش لرگه اوزیله کوواخ بود ترسیله اشتهاق لر زور اشتهاق لر زور خدا گشکه حاضر کنده دازر دال زرب مثلا بود تر تو ارتاله منه همه جایی که بود گنده ویدیو چکار کنم ایت که تمزه آلو چنده عیب بولش میکنه که ساتو چنده عیبیو ساتو اکیم مالی که اکه بار گنده گی سو شرمیله اشانم یه ایت باشیم می سیزگه اکه کیچه تلفن کرد آکه مال کامو لیکن بیت ویدیو کلام از دیدم. تورم آکه. بول دکیابیو بیست که دادیس. بیت نرسه ده. ساتو چون ایبیو دیش هم کریم از. آلو چون ایبیو دیش کریم از. همه نرسه. الله دان والا. بو تریک جان آکه. بو تریک جان. بونو آلده خوب می من حاضر میشید بیت گفتم سپت ل بیارم. کمی ترسی یازش کیت داد. بیرونی گه ات که هفته یکی دانه مال بیاردم. بیرونی او خارقال پاکده کی بیرونی. یه تماس ایلی قله که. یکی دانه مال بیاردم. میشه آدم ویدیو لاریم. SMS لاریم ترتب من تلفن ده مال بارگندن کی میانگه 4 ساعت 5 ساعت نگی تلفن کو 5 ساعت میاد که ما سو بیار میانگه دیگه ما. آبارب چیزگند نه سو بیارگند 30 میلیون گه یان دیده اش آدم. یان ده؟ یان دیده اگر 30 میلیون گه ده آبارب چونی 5 ساعت دیابته
mol molga suv beraverayim deyapti 4 soatdan keyin. Yo'q aka, bermayin dedim. Soat 8 larda yana yozyapti-da, kechki payt. Bezod deyapti, nima qilay deyapti, suv beraverayim deyapti. Yarim paqir, yarim paqir bering dedim. Aha. Ertalabdan beraverasiz keyin qolganini dedim. Eng kamida 5 soat, 8 soatgacha suv bermasin aka. O'pkasi ishi bo'lib qoladi mol. Lekin mol o'lib qolmaydi chanqoqdan. Unday edi, bunday edi, qo'shnisi chiqadi, xolasi chiqadi, ammasini o'g'li chiqadi. Haligi bitta echki boqishni bilmaydigan yo bo'lmasa chetdan turib oldin ham aytganman fozil ekan. Bitta qo'y olib kira olmaydiganlar chiqib olib aqllilik qiladi aka. Men mol deganim yo'q, qo'y. O'tgan yili it olib kira olmaydiganlar aqllilik qiladi. Bu yil qo'yga chiqdim, ko'rdingizmi aka? Kuchaydi. Zinamadim. Men sizga o'xshab joy oldimmi? Hali yangi joydan video qilamiz. Hali qila olmaydi-da. Eplon bitta birovni gapiga kiratdi. Mana bu mol misol uchun kecha keldi, mana misol uchun. Mana bu molmi, mana bu mol, mana misol. Mana bu mol misol, mana suv ichmagani bilinib turibdi hali. To'yib, ko'ryapsizmi? Mana qornini ko'rsatdingda, mana bu mana shu bo'lak narsa ekan lekin. Uzun narsa ekan, qarang. Kiramiz ichkariga. Kiramizmi? Ha, ketdik. Misol qarang, mana shu tugatib qo'yinglar otlar aka, mana shu temani. Mana bu molni oldiga 3 paqir suv qo'ysa, 3 paqir suv ichadi. Hozir. Hozir. Misol, yangi tushgandan, terlagan holatda. A bu o'zi jvoy bez 200 kilolik narsa. 50 kilo suv ichyapti. Mol nima bo'ladi? Chirib ketadi. Chirib ketadi ichi, ichi osilib qoladi. A undan keyin nima bo'ladi? Bitta aqlli keladi-da, yo aqlli emas endi. Bittasi keladi-da, suv bermabsan demaydi-da, molli kasal ekan, boshqa ekan. Xudoga shukr, menda unaqa holatlar bo'lmagan. Prosta videolarni kuzatib, sizda telefon bilan gaplashib odilar ekan, nima bo'layapti? Sizda holatda shunaqa bo'ldim desam, sizda bo'lmagan unaqa. Yo'q, lekin bizda Toshkentda alhamdulillah bo'lmagan. Endi aka, vodiyda ham, voqiyda ham, Toshkentda ham bu narsa ayb emas. 30 million so'm misol uchun 2 ta molga, 3 ta molga sarflayapsan, sotib olish, yo 100 million 10 taga sarflayapsan. Bir kun pista chaqib tur. To'ppa-to'ra. Pista chaqib tur demayman, pista chaqib tur. Ertangi kuni doktoring bilan kelib bitta ko'rsatib olmoqlingni. Mana qarang, kecha tushgan mol, yeb ichishni ko'rsating. Mana. Kecha tushgan, yeb ichishlari zo'r. Bu narsani biz nima aytib ketyapmiz? Bu narsa xalqqa yordam foydali bo'lsa, manfaatli bo'lsa. Foydali ma'lumot. O'rtoqlar, sizlardan iltimos. Birovni aybdor qilmaymiz. Borganidan keyin suv bermay turing. Mana qarang, kecha suv bermaganlar. Mana qarang, ishtahalari zo'r. Buni yuvradi. Ertalab ozgina ozgina mana yalatdik. Mana. Mana. Ko'rasizmi? Ana endi bugundan sekin-sekin-sekin-sekin 2 paqir, 2 paqir ichsa ham o'rgan, sekin badani moslashaveradi mollar. Orqalarini ham ko'rsataylik, kim bir chiqaramiz. E, aka, men maqsadim, jahlim chiqqan aka, bilasiz. Men unaqacha o'zingiz ham aytardingiz. Men unaqacha pulga o'chib olamasman-da. Mana orqada. Prosta tag bori odilak. Kim o'ring Mamutga? Prosta tag bori birov mol olib turib kuyib qolmasin. Lishni gap so'z kerak. Mana bittasi misol uchun 2 ta molni sotib turib, bitta uchastka olayotganlar bor. To'ppa-to'g'ri. Bizda misol uchun yo boshqa joylarda-da. Misol uchun ancha bolalarda foyda qilgandan keyin bittasi chiqib olib turib, sen mol olishni bilmasang, mol olma, yo mol boqma, yo mol sot. Nima ish qilsin u bola? To'ppa-to'g'ri. Rossiyada mana o'tgan yili Koreyada mashinalarga hali yig'ganmiz. Almashtirganmiz. Shu bolalar mana bu yil ham o'zimizdan oldik. Mana siz bilan bozorda ham ko'rib boshim bir kun tindimmi aka? Bir kun dam olganim yo'q. Video qilmagan bo'lsam bozorda bo'laman yo o'zim video qilib sotaman. To'ppa-to'g'ri. To'g'rimi aka? Keyin kirib gaplashamiz. Prosta bor xalqni ko'ying sovutish kerak emas. Chorvada baraka ko'p. 90% chorvada baraka. Faqat xato qilmanglar do'stlar, iltimos. Mana masalan so'ranglar olgan odamlarni. O, mana bunday kattalari ham bor ekan. Mana o'zimni podpischiklari, masalan. Konechno. Ana mana buni orqasini qarang mana. Bir kanaliga obuna bo'lish, undan naftiya degan narsa video rolik uchun obuna bo'lgansiz. O'zi hamma kanallarda bitta odam obuna. Shunga chorvaga qiziqadigancha hammaga qiziqaveradi-da fozimiz otlanmagan. Bozor olaman, Sardor o'z. Shu Sardor akam, assalomu alaykum. Makkadalar Sardor akam. Xudoga shukr, safarlari bexatar bo'lsa, bizni ham duo qilib qo'ying. Ertangini, ha, ertangini uchib keladilar, qaytadilar. Xudo xolasi umraga chiqib ketganlar. Bizni ham duo qilib qo'ying, addushi qilib Sardor aka. Sizga ham nasib qilsa, qayta-qayta borish. Xudo xolasi. Mana do'stlar. Mana qarang, bitta-bitta ko'rsatib. Mana mana shuni misol uchun narxi qancha deydiganlar bor. Eng kichkinasi misol uchun, lekin sifati borda aka. 12 million so'm kami borda. Endi qarang. Bundan kattasi borda mana. 11 million so'm. Sifat gapiradi-da, Odil aka. Bir chiqaramiz, men mana shu to'zda aylantirib yuboraman. Farqi yo'q, bitta-bitta ana qilamiz. Naqa o'tkazaveramizmi? Chiroyli qilib bo'lmasa. 30 minga lekin chiroyli narxi berasiz-da, aka. Hammasi bir o'zi bu mol Odil aka men nima demoqchiman haligi? Mana shu bu cho'chib qolib, quvlab qolmaydimi man? Yo'q, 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 aka, suzidiganlarni olib tana qo'yaramiz biz sirasi. Nima deydi? Bu mol bir kishiga kamda. Joyi kelsa bir kishiga kam. Kerak bo'lsa 1000 kishiga ko'p bo'lib qoladi bir xil payt. To'g'risida. Chut, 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 mana qarang aka, oxirdan kal. Bobur oldindan haydab yuborasanmi uka? Oxirdan kallasini ko'tarmayapti. Bir qator aka. Yurgisi ham kelmayapti. Ya endi yurgisi 5-6 kun barib charchoq bo'ladi mana aka. Ukajon, mana buni ko'rsating. Mana.
canım beni, canım deyir, deyir ben. Bana karın ake. Boyu versin ayet öğren o zizmeyin. Ben buyum karın hala karnı çıkan yok da çarçalıyken nasıl uzun mu olayken? Uzunluğe. Ayet diyor boyunu ölçemezsen uzunluğunu koru oylar diyor. Bana at ver. Gaz uzun. Gaz uzun bana at ver. Gaz diye programlarsın ama. Telefon kısa kurtarmadılar. Roma Metki'ye rahmetim koyardım. Bitti gitti joylarda. Doğru malumat verip gittiler. Zor malumat verdi. Zor. Ben o şey videonu koyup video koyup. Bana ikide şahlı yok. İkide şahlı bana. Ben yakış görüntü şahlı ile hakem bana. Kaç yıl cüpü ki? 26 yıl gitti uğradı. 26 yıl gitti uğradı. İkkelesi bitti joyga. İkkelesi bitti joyga. 26 yıl gitti uğradı. Bana ben şimdi aldı. Karayında. Aytım ötüp geçiş kere. Ayağı ağırıp tırttı. 10 gün 15 gün yolda yürgen. Bir haftada koyu var adı hake. O'zini, ha? O'zini qo'yib yuboradi. Uni aytish kerak. Hayda bor Bobur, qaytarib yuboraver. Mana shu to'zni ham, po'moyim bo'ladi. Ozgina, sozgina, kichkinagina video. Xudo xolasa. Soni nechi bosh bular? Sonini aytaman. 28 ta. 28 ta. 28 ta. 6 ta. 2 ta sotildi. Mana mana qarang, mana qarang. Mana o'rtog'im. Mickey Mouse deyolaymi? Endi nima qilay? Avligorga chachganda. Mickey Mouse bo'lmasa. Mickey Mouse-da. Xudo xolasa aka. Molla zo'r, men bitta odlaki, men buni qarangda, bitta olib beraymanmi? Menga yoqqan tarafi alam qilmasin, lekin noto'g'ri gapirib qo'ymay. Kichkina molni kattalashtirib ko'rsatib qo'yib, aldangan dehqonlarni ustidan gapirganligi yoqdi meni. Shunday. U chorvadan cho'chitib qo'ysa, keyin qilmaydi u odam. Qilmaydi, qilmaydi. Shuncha aytib, chorvadan cho'chitma, molni birov men mol boqib ziyon qildim degan eshitmaysiz. Men buzoq, mana sifatni qarang, odlaki, mana sifat. Har kun ham kelavermaydi, yana shoxi bor ekan. Oyoqlarini qarang, mana qarang, baquvvatli. Bo'ylarni o'zi yetib o'tib ketavering. Necha oydan necha oygacha aka bular? Aka, bu yerda 4 oydan 8 oygacha bor. 4 oydan, ha? Ha, keyin ana shu o'zini molini ham qo'shib berib yuborgan bitta mana. Mana sigir tuqqan shekillikda. Yo'qdan. Mana u ham bor bitta qora, o'zi mesli bor. Qayda bor, Bobur? Mesli bo'lgan mana, lekin bular ana go'sh yig'ishga zo'r. Oldilari rasa baland bor. Mana do'stlar. Odil aka, mana bularni qarang, mana gullarni olib ko'rsatmaysizmi, mana gullar. Mana. Mana qarang, mana buni qarang, Odil aka, mana buni qarang. Bular yumayapti-ku, aka. Ha? Chachoq ko'pligidan yurgisi ham kelmayapti. Yugurdi. Yo, bular yurgisi emas, mana unga tashlanyapti oxirga. Ko'chaga chiqaraymi? Qoni to'q, farqi yo'q, nima qilamiz? Mana buni qarang. Kengroq joyga yurgizib ko'ramiz. Bo'ldi, yurgizib ko'ramiz. Shu yerdan o'qib turing. Bir minut. Ketdi mana. Mana shu bir maza qilib aylansin-a. Oyoqlarini ham ko'rib olaylik. O'zim ham ko'rganim yo'q, hali Odil aka kecha tozalar. Bir res doktor ko'rigidan o'tkazdim, bugun ham o'tkazib qo'yaman. Mana buni ko'ringlar, mana bunaqalari gibridlar bor, mana orqalari to'rburchak ko'ringlar. Barcha zo'r bo'ladi. Bu anaqa Angusga chachigan varianti limuzin emas. Hozir ko'rsang, dalaga chiqarib yuboraylik. Qaydaylik, mana bunisi to'rburchak bo'lib qoldi anamiz. Bitta yuboring. Aha. Aha. Mana o'zim olganimdan o'rtoqlar. Mana bunaqalarini olib, mazza qilsanglar. Shoxlikni ham bitta effekti zo'rligi, masalan, mana shu shoxlik sizga yoqmayotgandir, lekin o'rtoqlar bu shoxlikni Sardor aka ham yaxshi ko'radilar. Bo'yni qalin. Bir 6 oy, 7 oydan keyin bu shu tanimaydigan moy bo'ladi. Shu jonivorlar. Voy, mazza qilyapti bular, bori. Nima bu? Borotdim eksik aka sizga ham. Ha? Ko'rmayotdim o'tdi. Ha, ha. O'tilishni boshladimi, nima bu? Ha, so'rayapti, nima bu, deyapti. Nimasan san dedi. Kechanon. Chiqarib yubor Boburjon. Mana shu bitta Toshkent viloyati Begobod tumanidamiz, do'stlar. Lokatsiyamiz shunda firmamizdan oldiga olib keladi. Daholasa. Tamdan ko'rinamanmi? Mana bu hamma taniydi. Ko'rinamanmi yo'qmi? Mana molxona. Aha. Mol yo'qligidan qarang, o't bosib qo'yganmiz, bo'sh turmasin deb. Men hayronman. O'shalarni tozalatish kerak, o'sha yerda olish kerak. Yo, endi xudo xolasa bu yerga ham keladi. Polni hamma mana shu yerdan ko'rardi, haliglar qo'yardik. Yaqin jigarimizdan. Yashirmayman Fozil akamni. Fozil aka, yaxshi insonlar. Zo'r inson. Yor City'dan yorib beradilar-ku. Mana do'stlar. Voy, mana simintalar ham bor ekan. O'zim ham ko'rdim, o Avlikol bor ekan. Mana do'stlar. Mana mana sizlar nima deysizlar, buni nomini? Pelin, pelin. Men qarang, shoxi bo'lmasa hammasi pelin bo'lmaydi-ku, hammasi ham zo'r bo'l. Mana gibridni qarang aka, shoxi, mana qarang. Yo'g'onligini qarang. Orqalarini ko'ringlar. Obro' yo'q o't bor. Aka. Begobod. Aylan. Mana do'stlar, xudo xolasa qatdan olishlardan qat'iy nazar shunaqa halol, xushchaqchaq yigitlardan olishlardan tavsiya beramiz. Bu narigi tarafga o'tdi. Puli yengil, arzon, faqat sal qiyinchilik bo'yapti. Odil aka? Voy, o'zimni havasim kelib ketdi-ku, bular yeyishini ko'r. Ko'rdingizmi? O'n qarang yeyish. Ortasi, lekin men
خیلی وقت که لر بارو چون می‌افته. نمی‌بودی افت دیدم. من سان سان دیب. نمی‌م. هم کاری نه. وای جانوار لر. من سیمینتال. یک تب تا جایی سیمینتال. که من. یک تا از بر جایی نیچ بول بوله دو. داشتی کورسات بیرو لسمه. یکیم تو ارگه کیتو راد. من آرکالا انگاریم بطور لیگ نه. فاضل که من مال دست داره خلاه چی ده؟ اکوب تو ارگه اند یوری افسی گپیو. وش توست برو داره خوب می‌تونی گوشی بده. وای کوت. فاضل که مال اوت لاش نگاریم. ای ماشاءالله. خانه خانه اکلا هم یه بیت جایی نر هایت پویه مکه. ایتی. اوزا کانچه دان کانچه گیچه خویدی؟ اون. خاله او نر خیمیت مادی؟ نر خیمیت مادیم. نر خیمیت می‌زنم. باشه دنی. کاروچی من 11 میلیون دن 14 15 یوغ نرسه مال یوغ کن پلان کن پستان کن 11 میلیون دن 13 یارم گچه کوی بیارم من 4 تا دانه 5 تا دانه 13 یارم لیگی بار ماشی 28 تا مال دیچه 11 میلیون لیگیم 4 تا باره که قاجانه 11 یارم 12 12 یارم لیگ مال داره که اگر بیت جایی که بیگ زد ماشی 28 تا مامان کورساتی مامان کور ماشی نکامیان جایم بار مزه که وطلا وط یدی می‌بولد دب سوره گلای کورسات کوی من ماشی نکه اطلاع جایم بار، فیرمم بار، من در کمیش لنی چی اکر باب ییده من قرده زید چی؟ قسم؟ اکرانه اوز دیال تلیب گیتر یه، الحمدلله، مالار زور، پرست آزنه چرچاخو بار، دادل اکه اشی بیت جایی که سوره گلده اگه چی؟ 12 میلیون دیسم یعن بوله دیو 11 میلیون 900 میلیون بیر بارم انا که من شلن هم از بر جایی گیتر؟ لیکن بازار ده 12 یارم، 13 ساته که مال همز کرد ترپسوز ها وزیز مشلردن کت ده یا کچکی نه همه زور آکه نرخ زور 12 میلیون نه 100 می 100 می اوت بیارم هایر که 10 میلیون دیم اگم منو دیمی منم اونا که گفته من دوست دارم ما با آگه من اونا کردم آکه وای مزه اوزو مزه بود بیا کایتر بود بیا کایتر بود یکی رو مثلا کسته سانه آکه بیت یکی رو مثلا کس باش ما کردم آدلا که ما کردم ای جانم ماشیم لیموزین گه بر بالا گبریت هم آدلا که نه ساش خوزاخستان لیموزینه خوزاخستان لیموزینه اویان لیموزینه ارتاله برمونه یه اروپا یو که استونه دولت دیمیزه بیا کرگز بیا اویان اوزن چه چکل لاره نمیگه که خانه وای آدلا که هم کرکل اکی هنده کنی سیز باقن نم مست میشوی ما بادا خود دوشونه خون کنی های ترسه تی پس دور که چی بار وای بیا که خیده بیا که خیده بیا خیده من خیلی میرم اوشه قوت بالوره اشتلا دیو که اپنه وای بیمال آنو یازه ده که یازه انچه بولو ات میکرافون تقمه گرنم گه یکرم میت نردن ارسیدم بوره دیگه اپنه من دوستگه مال زور سفتی گه بر خفته دن گه یه بیشی گه نیچ که گرانتی بیر آلیز دادم بر خفته که بر خفته بیمال آلا بر خفته لیکن مینگه مال کیچه که گه من بر خفته گرانتی بیر اپنه من نمیگه که یه بیشی گه قرب نر انقدر خویامزه عادله که من گزلی نگرم اسمه چطور دیزه بونه که ویدیو بولد دیب یه مال نکرم اسم برار تسنی کل از تیپه دم است بونه که یب دیبویل اسم بوله کتاب اقی یب دیبویل اسمه من اون قرار این ایشینه یه دو بار آدم لیم بس اقلاده من اون قرار این بربر نسو که چکی بیوی آدتم هم ده سوی دور آرسیز هم یتوز میگه سوی ارتاله 11 منه توکو ایز مینده دستف کلاری دستفکلاری خنقه؟ دستفکلاری نه اکه میانه کتا ماشینم یک اوزم ماشینم یک دورسو تشکیم کلشیب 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 آلدین گده قبیر رو رمزه بیمونه نه؟ مالو بده قاب گتمیده انه ساتو اگر لکی ترپ دنر یاده هم پول نه هم بیرپ گتکن زکلت بکلت مست شونجا قنگیشان پول نه بیرپ گتکن سیکن سیکن چکر رو رمز مشروط دوگه قره بکه واخه وادی فرقی یک لکی بنگ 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 بیرسن بولده نمه دیده بس قایتیک دیدیو خدا خالص دوستم بس قایتیک دیدی جک جک دید خدا خالص اگر بیاغ یولارمز یخشی زور بولسه 100 یعنی اوشا قوراقالپاققا هم توچکامیز ای ها قوراقالپاقدا یخشی اسلاتدیز قوراقالپاققا هم آبارمز خدا خالص قوراقالپاقدا هم مخلصلار خوارزم لایک دی باسپ اودلک هم چرایلی کامنتری یازیب قویسیلار من نیمگه اونقا دیپمن کوگلی تازه حالیگی بارنی گپریدیگان آدمسیز ده اکه من سیزدن هر کون ویدیو اوقمگانمن توغرمی یوق فقط بازارده یا آده بیاده من... بار نگه اپری دیگه اینسان است که اوش طرف چون لایکت بازار شدن؟ بازارده هم بگزده که کراس کلمنده بگزده که ایتسم انا باش کلا اگه نسبت هم بری منیم بری هرم اونی ارزان ایتا کنیزی که اغلب که دیز بگزده ها سیر از ایتا یک از که بکنم اصلا بده من همه نگره وای جانم آدله که من اکتا من شاخلی نگره من همه نگره کم دختم می اوزم شاخلی باقشی قزقه منه اغل بالا گه بارو شاخلی باقشی قزقه منه که خریله توکال خیلی شاخلی نه افکت ده توکال شاخلی بوینه من یوتیوب کت هنی بوینه من خانه یکی از آلتون کایت در خوش نیکوت کت ماست کین اکه امنیتی تو بقایت بوله کن شاخلی نه خانه ای داره باره
Ana shunday. Voy, molodes. Men bilan bir kiring ichiga aka, ular yishini qarang. Sardor aka, siz ham kommentariy yozib qo'ying, to'dam. Haqiqatdan ham shunday. Voy, jonim, mana salgina charchadim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yugurtirma, yugurtirma. Voy, yugurtirma sen, ey, yugurtirma dumidan ushlama, ayqa. Mana. Hamma bu yoqda ekan-ku, go'zallari. Go'zal. Men bularga Qozog'istonli limuzin o'rtalar. Yosh, yosh. Bobur, bu yerga haydama. Juda ham baqvat bo'ladi. Odlarga bu yerga keling. Ha. Mana, mana, mana bularni qarang. Bostirib, odamga ham qaramayapti, demoq qarang. To'lka o't. Mana buni qarang. Mana manzara. Mana yeyishini qarang. Mana bu yerga keling, aka. Haqiqiy siz aytgandek birov bilan kurashayotgandek bo'lib qoldik. Mana buni qarang. Voy, haydama, haydama. Mana do'stlar. Mana buni qarang. Mana pili. Aka, 12 million so'm ketaveradi. Ikkalasi mana shu limuzin gibrid bilan 24 ga ketaveradi. Mana buni qo'shib olsa 36 ga ketaveradi, aka. To'g'risida 4 ta 5 ta 10 to'ladigan odam prinsipi bilan kelaversin. Prinsipi bilan kelaversin, aka. Xudo xolis to'ldirib jo'natib. Bugun qanaqa bozor bo'ladi? Bilmayman. Mana ortgan qo'y, ortganlar rosa ko'rdik-ku. Begayotdami? Bilmadim, aka. Mana. Mana buni qarang. Shuni o'ziga ham narx aytib ketaymi, aka? Aytib ketay shuni o'ziga. Mana buni ham aytib, mana bunga. Qo'shib aytaymi ikkalasini? 24 ga ketaveradi, aka. Chupiga? Ha. Mana bu undan kattasi mana 11.5 ketaveradi narigisi. Sifatiga qarabdi, akajon. Mana bu simentallar aytgancha Xorazmdan simental so'rashuvdi. Kecha Odil akadan videosi chiqadi deydim Urganchdan o'zimizni klientlar aka. 1 2 3 ta yana bitta gibrid simental bor, qayta 4 ta bor-da. Ey, mana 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 mana. Bobur ana shuni o'tvor. Bu yerga o'tvor. Tez-tez faqat sen qimillang. Mana bu 4 ta bor-ku. Mana qarang kirib olib yiyapti, qo'y. Mana shu 4 tani aka. Ha ha ha. Hayda bor, mana buni qarang Odil aka, mana mol ko'rinmayapti. Hayda bor. Qarang, og'ziga o'tlar yopishyapti. Mana mana shu 4 ta, mana shunaqa da mana. 4 tani 12 dan berib yuboraman aka. 12 dan? Ha, aytayapman 11.5 12 ga molim bitadigani ko'p. 3-4 ta 13.5 ligi bor aka. Mana ketyapti bitta 13.5 lik misol. Lekin hammasi bir joyga bo'lsa 11 million 900 mingdan yaxshi zo'r. Ey, 11 million 800 mingdan aka. 11 million 800 mingdan bir mazza qilaylik. Mana. Do'stlar, xudo xolasa. Qanta kisag'rantib qo'yinglar. Nara ko'cha ketib. Ey, hayda, mollarni. Haydaylik. Hayda, hayda. Joyimiz kichkina, keyin safar. Odlaga men sizga ketyapti mana bir guruhga. Odlaga men ham qarang yugurishini. Aha. Men ani ayoqqa qamab qo'yib, charchoqda, charchoqda deb yotibman. Mana qarang, bular qo'yib yubor deyapti ekan. Hayda. O'zini o'zi 15 kun, 20 kunda o'ziniki qiladigan mollarimizni bir haftada o'ziga keladi. Qanaqa ma'noda keladi? Qomadi. Mana qarang, lekin mana qarang, yugurishlarni bular voy. Ya xursand bo'ldim. Mana simetadi. Qochakka kim so'rdi mana? Bo'ldi, ko'p hayda vorma, uchta to'xtash kerak. O'tib ketma, Bobur, ko'p hayda vorma. Ey, ishga chiqib ketyapti, yugur. Ey, ko'chaga chiqarib yuboribsan-u. Qayt, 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 qayt. Qayt, qayt, qayt. Hech narsa qilmaydi, oz. To'xtatamiz. Mana o'rtoqlar. Aka, vaqt o'tdi, inson qaryapti, lekin bularga kuch-quvvat kiryapti, qaranglar. To'ppa to'g'ri. Charchog'i chiqyapti. Mana qarang, samoy o'tib turgan bo'lsa, somonga borib tarmashyapti. Somonga bosib uramiz. Gap yo'q. Bularga shu berasan, olasan-da, aka. Lekin bitta narsani eslab ketaman, agar zagoni bor odam olsa, vahshi maza qiladi. Chunki bularga zagonda bor-ku. Zagonda, mana bu yerda qarab tur. Zagonda 3-4 kunda charchog'i chiqib ketadi. Boylab qo'ysa rostdan qiyinda salqinda charchog'i chiqishi, aka. Lekin qo'yib yuborsanglar bor-ku, o'zi ham o'zgar. Voy voy. Ko'z tegmasin. Aka aytadi, ko'z tegmasin, qo'l tegmagan gullarga deydi-yu. Ha, qo'y kirib ketaversin. Qo'y bu yerga qaror, kirib ketaversin. Kirib ketaversin. Mana do'stlar. Odil aka, mana narxlarni aytdik. Dastavkalarni Xudo xohlasa kelishamiz, aka. Endi bitta narsani sirini ochaman. O'rtoqlar, bular yosh. Yosh, oylik yosh. Bularni boqsa nima bo'ladi? Qanaqa holat kelishi mumkin? Shuni ko'rsatib bera olmaysizlarmi? Degan odamga shuna ko'rsating. Keng, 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 keng. Mana, masalan, mana shuni olsangiz ham o'rtoqlar. Uchoradan qarabdi. Vo, vo. Suzishini qarang. 2-2.5 oyda mana holatga keladi, mana qarang. Mana, mana. Mana boshqa narsa. Ko'rasizlar, nimaga? Bular katta variant. Jana katta emas, bir 1 yosh atrofida mana shu bolalar. Например, aka. 2-3 oy ichida. Demak, mana shunday bo'ladi, aka. Mana mana sizlar 15 millionlik mollar misol uchun. Amta qancha deyapman? 11-12 deyapman, aka. 2 oy normalni qaralsa, bizda hali ham mol ko'p. O'zi tushunasiz yo'g'ini, aka, chorvachilik. Normalni qaralsa, inshaalloh, aka, bular ham bir pastda 15-16 millionlik mol bo'ladi. Mana shunda zagon yetadi, bu yog'i 5, bu yog'i 6. Shunda. 30 kvadrat metrga tashab qo'ysam bo'ladi, 5-6 tasida. Yugur-yugur katta bo'lib qoladi. Mana bular yeyishini qarang, aka, mazza qilyapti-yu.
11 milyon 800'den kim beradi odil aka? Telefon raqamlarimizdan og'zaki yetib turamiz. 93li 471 0307. Ya'ni bitta nomer bormi yo'qmi? Qo'yib yuboramiz. Eti uni ikkinchi nomer ham 90 lik. Aha. 133 1210. 90 lik 133 1210 ekan. Ha, qarang aka. Bog'ning ichida haqiqiy gul bo'ldi-da. Sekin qayta kirgizamiz. Bo'ldi, kirgizamiz. Qayta. Endi narx qanday bo'ldi? Narxni gapiring. Xolisona gapiring. Erkakcha gap, narxi zo'r, o'rta. Yaxshimi? Ha. Bek degan u. Men ham ovora bo'lib kelganimga, siz video chiqarganingizga arziydigan narx. Ha, aka, ilohim shunaqa bo'lsin, abadiy bo'lsin aka. Abadiy bo'lsin. Hammamizni chorvamizga. Haydi. Xonadonimizga fayzini, barakotini bersin. Haydi. Niyatim shu. Xudo xolasa go'zal yurtda mana shunaqa holat. Chiroyli. Maytdan haydash kerak, og'irmi? Yurtimiz tinch, har doim osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana maytdan o'rganmiz. Yurtda turgan yurtboshimizni Allohning o'zi asrasin. Yomon ko'zlari. Mana. Voy, chiqishini qarang. Chiqib kelishini ko'ringlar. Voy, Odil aka. Shov, shov. Go. Qaytinglar. Odil aka. Bular ko'chaga chiqqandan keyin umuman charchoq bilmas, sezdingizmi? Umuman. Endi aytadi, endi bildim deydi, mana qarang, mana qarang. Ikkita jupiga bitta joyga. Ketdi bu ham 24 ga. 23 ga ketdi akajon. 23 ga. Voy, kirib ketyapti. Haydi. Ket, sekin. Ana. Sekin oyog'ini urmasin. Menga kecha ham aytdim, oyog'ini urib olgandan keyin lishni gap so'z kerak emas. Hech narsa qilmaydi. Mana. Ha, dushi. Mana bu. Haydi. Mana do'stlar. Haydi. Hozir kiramiz ichkari. Voy jonim. Mazaq o'ynoqlab keldi. Charchoq chiqdi o'zi ham. Ana. Mol qolib ketmadimi? 5 kun yo'l yurib. Bular aka 9 kunda kelgan mollar. Yo'q debdi, xonadonda turdi. Boqildi aka. Dangalni aytaveraman. 3 kun yo'q lichini ham oldi. Penstripdan qilindi aka. Uyoni o'zida. Uyoni o'zida bitta akamiz bor, zo'r akamiz. Uyalchang ismini aytmayman. To'g'risi gapda, shu molimizga bu narsa bo'lib qolsa, o'sha xonadonga tushiramiz aka. O'sha yerda 3 kun penstriplarni qilishdi. Kecha kelganda bir qator men o'zim ham bir ko'rikdan o'tkazdim. Ertadan bugundan sotsak inshaalloh bir qator doktorning ko'rigidan o'tkazib qo'yaversin. Uni ziyoni yo'q. Mol kasal yo'q, bir narsa demoqchi emasman. Erta boyagi gapdek-da aka. Xalqqa manfaatimiz tegsin. Xudo xolasa. Chorodorni qo'rqitib qo'ymasak, qo'rqitib qo'ymasdan bular yana oladi, ogon odam. To'g'ri. Nimaga baraka topsa oladi, o'rtoqlar? Menga sanjaragan bitta gaplari bor. Nima bo'ldi Odiljoninglar? Xuddi shunaqa sizlar ham olgan odam boqibini sotganingizda bir deydi. Foyda qilganingizda duo qilib qo'ysanglar, xudo xolasa. To'ppa-to'g'ri. Mana qarang, bir dey mollarda, bittasi katta, bittasi kichik. Ichida bir 6 tami, Odil aka men kecha ko'p ko'rdim, 6 tami shoxlisi bor ekan-a. Qolgan to'qol ekanmi? Bittan o'rniga 2 ta olinglar, 2 ta o'rniga 4 ta olinglar. Inshaalloh. Bir-biriga talash-talashib, vaqt umr o'tadi, aka. To'ppa-to'g'ri, umr o'tyapti. Avvalan bor aka. Yurtimiz tinch bo'lsin, bog'ri. Boya aytish esimizdan chiqib ketdi. Mana shunaqa go'zal-go'zal narsalar kirib olib boqilaversin aka. 88 millionga olgan molimni o'rtoqlar 113 million 500 ga berdingiz. Sotdim. Birinchi laykni kim bosdi? Siz yo. Qanaqa zot boqdingiz? Chorovarigidan yozdingiz-da. Baraka chorov. Qanaqa zoti olgan molingizni? Greenford? Greenford. Men 1 yildan beri og'zim og'rib ketdi. Hamma Angus sementlar so'rab Greenford boqayapti. Yo'q. Greenfordni men aytayinda foydasi nimadaligini, to'y kasalligi bo'lmaydi. Ha, bo'lganda ham tez o'tib ketadi. Issiqqa ham, sovuqqa ham chidamli Greenford bo'ladi. Qayda bor? Yana bitta zo'r tarafini aytaman. 88 millionga 5 ta mol olganda gap eshitdim. Sababi shunaqa mollarni mana bunaqa maydalaridan olib qo'ysanglar 5 ta o'rniga 10 ta. 10 ta olib qo'ysak. 213 20 ming degan. Voy aka. Qayerga borib o'tiramiz? To'ppa to'g'ri. Buqa qayda o'tiramiz? 6 oy birpasda o'tadi, lekin normalni summaga sotasiz mana. Bular 7 oylik, 8 oyligida o'sha yana effekt oshiradi. 1 kilo berayotgan narsa 1 kilo 200. 1 kilo 200 berayotgan narsa. Mana buni nima zot dedilaring? Shu bilan men nima qo'yordim? Qozog'iston limuzin deb qo'yaman. Limuzin deb qo'y qilinglar. Ular xabo bo'lishmasin. Ular sizda ham limuzin zot bor ekan. Bitta odam Samarqand. Ko'kay yozmang, to'g'ri, bu hazil emas rostdan, ko'kay. Kecha aytdim, Odil akam keladi deb. Mana do'stlar. Mana qarang, Green Food bo'lganim, to'r burchali. Bitta narsada molni sifatida yo bir narsasida emas, aytdim, yomon mol bo'lmaydi. Tilida va yeb ichishida. Yeb ichishida.
topu. Jaydarim, aka hozirgacha 90% xalqimiz jaydarmol boqib baraka topib yuribdi. Topu topu. Kerak bo'lsa 10% buni boqib ko'proq baraka topyapti. Shunaqa. 2 oyda siz o'zingiz misol 20 qancha million sutiga berdingiz, to'g'rimi? 25.5 million. Ha, aka 10 milliondan bo'lib qo'yganda ham 1000 dollardan oylik degani 4 ta molga. To'g'risida. Mana do'stlar, mana qarang, mana buni qarang, mana buni qarang, mana buni qarang. Haqiqatda. Mana yurishlari mana Odil aka o'zi sezladi, bilasizmi? Yangi kelgan molda. Sekin-sekin yuradi. Mana oyoqdagi og'riqlar ketish kerak-da. Mana bu turganda hisobiga ha, charchaganda hisobiga oyoqdagi og'riqlar ketishi. Mana bunda hozirgi daqiqa joy bo'lsa, tashab qo'ysa bir hafta aka. To'l kun qo'shnilarda yo'l yurib yursa, odami oyoq u shuna. Hay. Boldirlari, mana to'puqlari ishlaydi. Hay, qani ishdi. Hammas shunaqa deya bu molam. Bir haftadan keyin sigirni olib chiqaveradi qo'shnilar. Haydu. Xudo xolasa. Mana qarang, mana 2 ta 3 ta shoxli bor ekanda, mana 3 ta shoxli bitta joyga olgangacha qanchadan tushsa tushsin aka 34 1/2 ga ketdi mana shu uchalasi. Katta-katta mollar, ha? Mana qarang, ana shoxli, mana bu shoxli, mana bu shoxli, mana aka qarang, mana bu ham tindiq narsa. Bitta, ikkita, uchta, 11 1/2 dan beryapman ekan. Mana bu bilmayman. 6 ta ekan kattalari bor shoxli. Ha, 6 ta bor. Mana bu ham ketaveradi aka, shularga qo'shib. Mana bu ham ketaveradi. Mana jonivor, ajoyib ketaveradi mana. Tirillatadigan yaxshi ko'radi. Chexun mol olsin sen, voy, buni effektini ko'rsangiz, effekt bo'yindor bo'ladi. Otasiga rahmat shu insonni. Shoxli moldan hamma baraka topadi. Endi bizning xalqimiz to'qol olib oldi-ku, mana to'qol so'ragan go'zallariga. Mana buni qarang, mana buni qarang. Mayni chiroyga ishqozman deydi-ku. Ha, ana. Kimdir kayibga boqadi, kimdir foyda qilishga boqadi. To'g'risiyapti. Mana uzunligini qarang mana. Mana akajon. Metrga hisob ko'rsanglar bo'ladi. Yoshiga nisbatan metrni ham uradiganlar. Sog' salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Boshdan ortib qo'ygan bo'lsangiz, uzr so'raymiz. Ha, sizlar uchun sizlarni xursand bo'lishlaring uchun yana aytayapman. Duo qilib qo'yasizlar, olmasanglar ham duo qilib qo'yinglar. Men aytganmanu, oldin ham hozir ham aytaman. Negativlarni ham uyida eng kamida 100 tadan bo'lsa, negativ o'tirib olib, nima desam ekan deb yozishga vaqti bo'lmay qolsin, mol qarab yuraversin. Chalg'ib qolsin, chalg'ib qolsin aka. Ham yurtimiz tinch bo'lsin aka, osmonimiz musaffo bo'lsin. Kelaversin. Xudo xohlasa Odil aka harakat qilamiz yana ulab-ulab ketishga. Biz molni aytayapman, sifatiga emas, kirib kelganiga xursandmiz hozir. Hozir shunaqa davr bo'lib qoldi. Ana maqol bor-ku, qo'pol maqol. Qo'shining tinchsan deysiz. Shuning uchun to'ppa-to'g'ri. Musofirda yurgan og'alarimiz, og'alarimizga addushi salom birinchi o'rinda. Addushi salom. Allohni o'zi asrasin. Asrasin. Niyatlaringizga yetib, Xudo xohlasa topgan pulingizlar mana shu buqalarni olib, buqalarni sotib foyda qilganingizda to'y hashamlarini bang'illatib qo'yamas, qo'chqoramas deb amr qilib buqala so'yish narsasi. Buqala so'yish eng zo'ri Odil aka esdan chiqmasin. Eng zo'ri borib, ko'rib, ko'zi bilan olsin. Sizni reklamangizdan oladimi, boshqadan oladimi, ko'rib olsin. Keyin ishni gap so'z bo'ladi. Lekin menga telefon qilsanglar, men aytaman haqqoniy. Bo'ladigani bo'ladigan, bo'lmaydigani bo'lmaydigan. Yo'q, shu odatingiz zo'r sizni. Men chunki qo'rqib reklama qilmayman. To'ppa-to'g'ri. O'rtoqlar boring aytaman. Lekin men bunaqa mayda 10 ta emas 20 ta olaman degan odamga tavsiya bemalol beraman. Aka oy o'tib ketyapti. To'ppa-to'g'ri. 5 tadan men 25 million foyda qildim, lekin o'shani 10 ta olganimda 54-55 million foyda qilardingiz aka. Chunki meni ayo adam yo amaki urushmadilar. Menga mol sotgan sanjar ekan shu matematikasan berib urushdilar. Siz mensimadingizlar, lekin o'sha 12 million 300 million olgan degan mollarini 20 million 721 milliondan taroziga tortib berdilar. 47 ming aylandi. Qara, 3.5 oy boqqan mol shu darajada effekt bo'ladi. Bittasi 7 milliondan bo'lganda, qara, men necha million zaradaman hozir? To'ppa-to'g'ri. 10 tasida 70 million foyda qilardim, do'stim. To'ppa-to'g'ri. Men bunaqalardan olsa demoqchisiz-da? Men bu kichkina orqa oldi bir xillardan olib turib, qarasa to'ppa-to'g'ri. Tashab qolsa bo'ldi bular. 10 oy boqsin, 10 oyda bular hozir hech narsa yemaydi, 2-3 oy hech narsa yemaydi. Kepak, quruq kepak, mana bunaqa o'tlarga qo'yib yuborsang bo'laveradi. Mana qorni zo'r chiqibdi-mi ular? Rasa yebdi. Bu endi qonida bor deb beling. Belingchi o'ziga keragini zapasi qo'ydi, bu tuya ham bilasizmi? 5 litr ichsa 40 litr zapasi qo'yadi, bu ham amrizaqada. Joningizda. Yana bu mollar go'zalligini hech xayrlasha olmayapmizmi? Film tugadi, do'stlar. Xudo xolasa. Mana. Zo'rdan zo'r chiqib turadi. Bular hozir. Mana qarang. Agar tashab qolmasan. Yo'q, tashlamaydi aka, bularga aytib qo'yganman. Boshqa blogerlarga tashlaydi, sizga emas-da. Mana joningiz. Mana buni alohida olib qo'ying, alohida olib qo'ying, mana buni. Mana ko'rib turing, qarang. Gap yo'q. Mana Odil aka, mana sizni molingizdan Odil aka. Olinglar, masha maza qilinglar. Xudo xolisa, yana mana olaman, mol olganimda reklama qilib ketaman. Xudo xolisa. Qanaqa mol olishimni ham. Shu aka, tinmay tinchlik bo'lsin.
Urush bo'lsa ham televizorda bo'lsin. To'pda-to, telefonda bo'lsin. Telefonda bo'lsin. PUBG'da bo'lsin. PUBG'da bo'lsin, kinolarda bo'lsin aka. Kelaverishadi, qilib beraveramiz. Uzoqdancha bora olmayman, 2 ta olaman bolam, 4 ta olaman, hojilarda, hojonalar, musofirdagilar telefon qilishsa ham, onlayn ham qilib beraman, xudo xolasa. Xudo xolasa? Ha. Xudo xolasa. Xudo sunnat, halolidan. Xudo sunnat, savdosini qilaverishsin. Odlarga sizga ham rahmat. Addushi birinchi videoyimiz, Begovatga kelganingizga mana sizga 5 ta yana like. Tamam. Rahmat. Sog' bo'ling.